Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida salbiy holatlarni oldini olish, xodimlarning ruhiy salomatligini muhofaza qilish, jamoalardagi ma'naviy ruhiy muhit barqarorligini ta'minlashga qaratilgan profilaktik yig'ilish tashkil etildi. Unda tadbir ishtirokchilari e'tiboriga oilada ota-onaning farzandlariga beradigan tarbiyasi kelajakda naqadar katta ahamiyat kasb etishi hamda bu borada befarqlikka yo'l qo'yish juda yomon oqibatlar bilan yakun topishi hayotiy misollar yordamida aytib o'tildi. Shuningdek, xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlash, salbiy holatlar yuzaga kelishini oldini olish borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar to'g'risida majlis ishtirokchilariga tushuntirish ishlari olib borildi. Bundan tashqari xodimlarni o'qitish, bilim saviyasini mustahkamlash, turli xil ko'ngilsiz holatlarni oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar atroflicha muhokama qilinib, yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar va kelgusidagi chora-tadbirlar yuzasidan aniq vazifalar belgilab olindi. Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan Andijon viloyati ichki ishlar organlarida joriy yilning 1-iyun kunidan 30-iyun kuniga qadar qonuniylikni mustahkamlash va temir intizom oyligi o'tkazib kelinmoqda. Ma'naviyat marshruti tadbiri doirasida Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayol xodimalarni Namangan viloyatining Namangan shahrida o'tkazilayotgan 63-chi xalqaro gullar festivali bayramiga tashrif uyushtirildi. Sayohat barcha xodimalarda katta taassurotlar qoldirdi. Oltinko'l tumanida fuqarolarning sud huquq masalalariga oid murojaatlarini hal etishga qaratilgan sayyor qabul o'tkazildi. Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ham ishtirok etib, ko'plab murojaatlarga ijobiy yechim topildi. Xususan tergov surishtiruv harakatlari, probatsiya hisobidagi shaxslarni jazodan muddatdan oldin shartli ravishda ozod qilish, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirish hamda boshqa turli ijtimoiy masalalarda kelib tushgan murojaatlar ham joyida ijobiy hal etildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari general-mayor Davron Nazar Muhammedov tomonidan 2024-yilning 7-iyun kuni tasdiqlangan hududiy ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash, ta'lim jarayonini tashkil etish, xodimlarni jismoniy va jangovar tayyorgarligini oshirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ahvolini o'rganish va amaliy yordam ko'rsatish bo'yicha reja topshiriqqa asosan vazirlik ishchi guruhi tomonidan joriy yilning 8-10 iyun kunlari Andijon viloyati ichki ishlar organlarida o'rganish ishlari olib borildi. Mazkur o'rganish ishlari davomida aniqlangan kamchiliklar bo'yicha boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davron raisligida ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash yo'nalishidagi mas'ul xodimlar ishtirokida muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Tanqidiy va tahliliy ruhda bo'lib o'tgan muhokama yig'ilishida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar ro'y-rost o'rtaga tashlanib, kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan chora-tadbirlar belgilab olindi. Andijon viloyati prokuraturasi va Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi mutaxassislari bilan hamkorlikda o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Tergovga qadar tekshiruv, surishtiruv hamda dastlabki tergovni olib borishda hodisa joyini ko'zdan kechirish, jinoyatlarni sig'izdan fosh etish, dalillar va isbot qilinishi lozim bo'lgan holatlarni aniqlash, kechiktirib bo'lmas tergov harakatlarini o'tkazish bo'yicha nazariy va amaliy o'quv mashg'uloti tashkil etildi. Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markaziga xizmatda foydalanish uchun berilgan Ford Transit 460 harakatlanuvchi kriminalistik laboratoriyasi Andijon viloyati prokuraturasi xodimlariga yaqindan tanishtirildi. Yuqori saviyada tashkil etilgan o'quv mashg'uloti prokuratura xodimlarida katta taassurot qoldirdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalqa olingan ta'lim muassasalarining bilim bilan raqobat maydoniga kirishga cho'chimaydigan yoshlari zakovat stolida birlashdi. Bellashuvning viloyat bosqichiga 16 ta saralangan eng kuchli jamoa yetib keldi. Endi ular o'z hududining sharafi uchun kurashishi kerak bo'ldi. Qizg'in bahslar ishtirokchilarni yakdil qarorlar qabul qilishda birlashtirgan bo'lsa, murosasiz o'yin jamoalarni raqobat muhitiga olib kirdi. O'z ustida izlangan ilm ziyosini quvvatlantirib borganlarning albatta ballar toshi bosdi. Hakamlar o'yinning adolatli o'tishi, belgilangan shartlarga amal qilinishini nazoratga olishdi. Zakovat bahslari bilimlarni taroziga soluvchi, kamchiliklarga oyna bo'luvchi maydon vazifasini ham o'tadi. Mantiqiy tafakkuri keng ishtirokchilarga aniq javoblarni naqd
qilish qiyinchilik tug'dirmadi. Hakamlar yakunda eng munosiblarini saraladi. Bo'ston tumani jamoasi 3-chi, Asaka vakillari 2-chi, Paxtabod jamoasi 1-chi o'ringa loyiq topildi. G'oliblar 10 milliondan 25 million so'mgacha pul mukofoti, diplom hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Birinchilikni qo'lga kiritganlar Zakovat o'yinining respublika bosqichida Andijon sharafi uchun kurashadi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yoshlar ishlari agentligi viloyat boshqarmasi, yoshlar ittifoqi Andijon viloyat kengashi hamda maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi bilan hamkorlikda 14 yoshdan 18 yoshgacha va 19 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida yosh huquqshunos tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Ko'rik tanlov murosasiz bahslarga boy tarzda bo'ldi. Yakunda faxrli o'rinlarga munosib deb topilganlar e'lon qilinib, barcha g'olib va sovrindorlarga tashkilotchilarning diplom va qimmatbaho sovg'alari topshirildi. Qonuniylikni mustahkamlash va temir intizom oyligi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi har qachongidan noan'anaviy tarzda bo'lib o'tdi. Boisi viloyat ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi hamda sohaviy xizmatlar Andijon viloyat musiqali drama teatriga taklif qilindi. Ma'naviyat maskanida bo'lib o'tgan tadbir O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini ijro etishdan boshlandi. Shundan so'ng xodimlar e'tiboriga dramaturg Qobuljon Yunusovning Shaytonning gapiga kirib asar asosida sahnalashtirilgan spektakl namoyish etildi. Andijon viloyati musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan spektakl ichki ishlar organlari xodimlarida katta taassurot qoldirdi. Xususan namoyish etilgan komedik dramada inson o'z nafsi yo'lida qilgan barcha qabih ishlariga yakunda shaytonni aybdorga chiqarishi achchiq kulgi orqali zo'r mahorat ila ko'rsatib berildi. Joriy yilning 16-iyun kuni butun mamlakatimiz bo'ylab, xususan Andijon viloyatining masjidlarida ham Qurbon hayiti namozi o'qildi. Shu munosabat bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi saf maydonida hamda barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida ushbu tadbir munosabati bilan onlayn yo'riqnoma o'tkazildi. Ushbu yo'riqnomada viloyat ichki ishlar boshqarmasi, viloyat hokimligi, Milliy gvardiya favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan tadbirga jalb etilgan shaxsiy tarkib, shahar tuman rahbarlari, imom xatiblar, masjidlari mavjud bo'lgan mahalla yettiligi vakillari ishtirok etdi. Yo'riqnomada viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan jamoat tartibi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda vijdonan xizmat tashkil etish yuzasidan ko'rsatma va topshiriqlar yetkazilib, tadbirga jalb etilgan shaxsiy tarkib xizmat olib borishga kirishdi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.